E, bu loyni qarang, loyni. Bu loyni ustasi kim? O'zlarimi? Ustasi bizda. Bu qanaqa, nima qilish kerak bunaqa shikelat loy bo'lishi mumkin? Sariyog', sariyog'. Sariyog'daqa-yu bu. Bu loyga xotinga bergan mehrdan berish kerak. E, Gilamga mehr berish kerak. Zo'r-ku. U shunda shunaqa loy bo'ladimi? Qani, bir ishlab pench ko'raylikchi bu. Mana bu loy aniq. Sement. Go'yoki asal u. E, bu loyni qarang, loyni. Asalligini. Bey, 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 bey. Sementga mehr deb beryapsiz, ha? Sement, yana sement. Nima deysiz muxlislarga? Muxlislarga chiroyli ishlab, mehr berib, mehr berish kerak, xullas kalom. Laykni ham bosish kerakmi? Layk bosish kerak. Loy ustasiman deng. Xudo xohlasa, shunga harakat. Ha. Barakalla, barakalla.